Assalomu millat. Men Bilal 3 yildan beri turk tilidan dars berib kelaman va Instagramda Turkiya va turk tiliga oid qiziqarli videolar sizlar bilan ulashib kelaman. Bu meni YouTube'dagi birinchi videoyim va birinchi videoyimning mavzusini ko'pchilikdan menga keladigan savol va ko'pchilikni qiziqtiradigan savol turk tilini o'zim qanaqa qilib o'rganganman. Shu mavzu haqida gapirib bermoqchiman. Turk tilini o'rganish men uchun ham ko'pchilikga o'xshab serialda ko'rish bilan boshlangan. Lekin u seriallarni ko'rishdan maqsadim turk tilini o'rganish umuman bo'lmagan. Çocuklar duymasin degan bitta serial bo'lardi. O'sha serialni o'zini yaxshi ko'rganim uchun ko'rardim va turk tilini to'liq tushunishni boshlaganman. Toshkentda maktabni tugatgandan keyin Turkiyaga ketganman va litsey boshlanishidan oldin yozda 3 oy Turkiyada bo'lganman. Mana shu 3 oyda men o'sha mahalladagi bolalar bilan futbol o'ynashga borardim. Keyin magazinga chiqib kundalik gaplarni o'rganib olganman. Bu menga juda ham katta o'zimga ishonch bergan va litseyga boshlaganimda umuman qiynalmayman deb o'ylaganman. Lekin oktyabr oyida o'qishlar ochilgan va o'qish boshlanganda juda ham o'zimga ishonib, bo'ldi men turk tilini bilaman va faqat darslarni tayyorlasam bo'ldi deb o'ylaganman. Lekin umuman unaqa bo'lmagan. Litseyning birinchi chorigida juda ham qiynalganman. Chunki darslarning o'zi juda ham qiyin bo'lardi va to'liq turk tilida bo'lardi. To'g'ri, turk tilida kundalik gaplarni bemalol gapira olardim. Lekin darslarga oid terminologiyalarni bilmasdim va darsni tushunishdan oldin men ularni turk tilisini yaxshilab tushunib olishim, keyin darsni tushunishim kerak bo'lardi. Bu meni darsda o'zlashtirishimda juda ham ko'p vaqt olardi. Ayniqsa imtihon paytlarida juda ham uzoq o'tirib dars qilardim. Ba'zi bir ustozlar yordam berardi. Bular chet eldan kelgan, bular hali turk tilini tushunish kerak, keyin darsimni tushunish kerak deb bizga qo'shimcha darslar o'tib berardi va ba'zida imtihondan oldin bizga ozgina yordam berardi. Chet eldan kelgan ko'p o'quvchilar bor edi. Bu meni eng katta yutug'im bo'lgan, chunki bitta o'zim bo'lmaganman. Ko'p chet ellik bo'lganimiz uchun o'zaro muloqot qilardik va turk tilini o'rganayotganda birgalashib o'rganardik. Ba'zi bir chet elliklar uchun juda ham qiyin bo'lardi. Masalan, Serbiyadan kelgan, Germaniyadan kelgan bolalar bo'lardi. Ular juda ham qiynalishardi. Menda unaqa qiyinchilik bo'lmagan, chunki o'zbek tili bilan turk tili shundoq ham bir-biriga juda ham yaqin va men oldin ham ozgina bo'lsa ham ulardan oldinroqda edim, ya'ni ozgina bilardim turk tilini. Darslarimiz orasida dil anlatim degan dars bor edi. Bu o'zbek tilidagi ona tili darsiga o'xshagan, ya'ni turk tilini grammatikasini o'rgatadigan dars edi. Ya'ni turklarga grammatikasini o'rgatadigan dars edi. Ibrohim hoja degan bitta ustozimiz bo'lardilar. Bu chet ellik harakat qilyapti deb menga bu darsni ko'proq o'rgatishga harakat qilardilar va ozgina yaxshiroq o'zlashtirganimni ko'rsalar rag'batlantirardilar. Bu menga motivatsiya berib, yanada ko'proq bu dars qilishimga sabab bo'lardi. Litseyda birinchi kurs bo'lgan paytimda juda ham qiziq voqealar ko'p bo'lgan turk tiliga taalluqli. Masalan, uyga minibusda borib kelardim va ko'pchilik bo'lib ketib qolsa, mashta tushaman deyishga uyalardim va kimdir mashta tushaman deyishini kutib turardim. U aytganda u bilan qo'shilib tushib olardim. Lekin baribir turklar bilan muloqot qilayotganda turklar juda ham maqol, iboralarni ishlatishni yaxshi ko'rishadi. Ba'zi gaplarni tushunmay qolardim. Turk tilini to'liq gapirganim bilan, lekin ba'zi gaplarni haqiqiy ma'nosini tushunmay qolardim. Masalan, beni yeme degan gap bor. Beni yeme degani yolg'on gapirma, meni aldama deganga o'xshagan gap. Men buni uzoq payt tushunmaganman, ya'ni ma'no bera olmaganman u narsa haqida. Keyin bittasidan so'raganimda, u bola menga bu narsani tushuntirib bergan. Litsey 2-kursga o'tganimda turk tiliga oid muammolarim qolmagan. Faqatgina darslarni o'zini o'zlashtirishga harakat qilardim va bilmagan terminologiyalarim chiqsa, ularni ustida ishlardim. Lekin ba'zi bir aksentda muammolarim bo'lardi. Masalan, u harfini aytishda ozgina qiynalardim. Chunki tez gapirganimda avtomatik chiqib ketganda u harfini chiqara olmasdim. Masalan, 1 2 3 turk tilida bizda 1 2 3 bo'lgani uchun o'zbek tilidan avtomatik 3 deb aytardim va u aslida turk tilida 3 deb aytilishi kerak edi. Ba'zi joylarda sezilib qolsa, bu narsa haqida menga tanbeh berishardi. 3 emas, 3 deb to'g'rilashardi. Lekin u ham vaqt o'tib to'g'rilanib ketgan. Til takrorlanib, vaqt o'tgan sari o'rganiladigan narsa, shunga bu ham o'zi avtomatiklashib, aksentlarim ham to'g'rilanib ketgan. Universitetda ham sohaga oid so'zlarni yodlab, yanada turk tilim rivojlangan va universitet tugatgandan keyin programmist bo'lib ishlashni boshlaganman. Programmist bo'lib ishlayotganimda ish dunyosini o'zini tili bo'lgan. Turklar o'zaro buni plaza tili deyshadi. U tilni o'zlashtirishim uchun ham ozgina vaqt ketgan. Chunki maillarda, suhbatlarda bir-birini sizlab gapirish yoki qolib gaplar bor, u gaplarni bilmasdim. Ya'ni men Turkiyaga borganimga uje 8-9 yil bo'lsa ham, hali ham turk tilini o'rganardim va turk tiliga oid yangi so'zlar, yangi iboralar
yangi qoliplar chiqib kelaverardi. Buni sababi faqat men chet ellik bo'lganim va turk tilini chet ellik sifatida o'rganganim uchun emas, turklarning o'zi ham plaza tilini ishga kirgandan keyin ozgina o'rganishga vaqtligi ketardi. Xullas, qisqa qilib aytganda, meni turk tili o'rganishim mana shunaqa ketma-ketlikda bo'lgan. Lekin turk tilini o'rganish hali ham tugamadi. Hozirgacha ham yangi bilmagan so'zlarim chiqib turadi, iboralar va ba'zi maqollarni hali ham qidirib, nima ma'noga kelishini qidirib turaman. Ya'ni til hech qachon o'rganish tugamaydi. Bu turk tili bo'lsin yoki boshqa chet tili bo'lsin, til juda ham katta bir dunyo. Uni ichiga kirganingizdan keyin oxiri yo'q, cheksiz. Yangi turk tilini o'rganayotganlarga maslahatim esa, hech qachon xato qilishdan qo'rqmang va har kuni oz-ozdan shug'ullaning. Bittada ko'p shug'ullanib, o'zingizni bezdirib, tashab qo'ymang. Har kuni oz-ozdan shug'ullaning va hech qachon xato qilishdan qo'rqmang. Bilmagan so'zlaringizni internetdan yozib qidirib ko'ring va ularni o'zini yodlamasdan ular bilan gap tuzib ko'ring. Shu orqali turk tilini yanada yaxshiroq o'zlashtirasiz. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat va izohlar qismida siz turk tilini qanaqa o'rganayotganingizni yozib keting. Video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying. Görüşmek üzere.